Shoshganimizda hammamizda ham shunaqa holat bo'lib turadi. Yana Robaklin pilsosni reklamasimi deyapsizmi? Bilamiz, gilamdagi dog'ni ketkizib, yuvib, quritib ham beradi deyapsiz. Lekin bu pilsos dimoxod vazifasini bajarishini bilarmidingiz? Bitta ovqat qilganimizda kiyimimizdan tortib uyimizgacha yog' hid bo'lib ketadi. Shunaqangi vazifasi borki, pilsos butun yog' hidlarni tortib olish bilan birgalikda ozgina rayhon to'rib olsangiz, oshxonangiz rayhon ifori bo'lib ketadi. Robaklin xodimiga zo'r pilsosku faqat shu idish sal noziroda dedim. 150 kilogacha yuk ko'taradi. Samolyotda oynasi ham shu materialdan tayyorlangan deganlardan keyin gapimga uyalib qoldim. Bu pilsos yana burchakdagi changlarni tortar ekan, devordagi islarni olar ekan, pollarni yuvar ekan, kafellarni yuvib, yana artib ham berar ekan. Oynalarni artib chiqqaningizdan keyin bo'lsa, oyna bormi yo'qmi payqamay ham qolishar ekan. Bu nasatkalarning ko'pligini qarang. Yevropada ishlab chiqarilganiga qaramasdan o'zbek kelinlarini ham ishni qilar ekan. Ko'rpalaringizni ham yuvib berar ekan. Havodagi changlarni tozalabgina qolmasdan har xil infeksiyalarni ham o'ldirar ekan. Poloslarni o'zi ham pilsos qilib tashir ekan. Xullas, bor ekan u yo'q ekan. Qadim emas, shu zamonda shunaqangi Robaklin degan zo'r pilsos bor ekan.